Gender avtomat karobka benzinda oldimizga qo'yib kelishgan yangi. Hop, avizlari bilan chiqibdi. Bunda pritsinlasi o'zi har doimgidek holat Gentralarda o'z konditsioner yo'q holatda ancha og'irlik bo'g'ilib qolgan bilinadi. O'zi 5 konditsioner ham ancha bo'g'ilib qolgan bo'ladi. Avtomat korobka ko'rishlaring mumkin. 1800 km yurgan. O'zi hech qancha yurmay oldimizga olib kelishdi. Bunga ham rasxotini ekonom qilish variantida ham obrotlarini ham idealni chiqarib berish uchun 80 benzinga to'g'irlab Eco Sport programmamizni yozib beryapmiz. Bu programma ustunlik tomoni sekin haydalganda tahometr 2,5 mingga borim emas, 1700-2000 aralig'ida almashtiradi. O'zi stokvey holatda 2,5-3000 holatda almashtiradi. Bu bizning programmamizdan keyin 2000 ga borib almashtiradi. Buni hech qanday zarar yo'q, garantiyasi bilan qilib beramiz. Biz sinovdan o'tgan programmalarimiz inshaalloh motoriga, korobkasiga qilib beryapmiz. Rasxot ekonom bo'lib, yurishda konditsioner yo'q qilganda ham oborot bo'g'ilib qolmaydi. Kimga shunaqa programmalar kerak bo'lsa, o'zimizdagi avtodiagnostika 990 ga murojaat qilsalaring, hammasini idealni qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.